Yana bir baxtli xonadonga albatta sürpriz loyihasi yetib keldi. Hozir baxtli onamizni tabriklaymiz. Hech kim bilmaydi xonadonda mana o'g'illari Yashnarbek akamiz bilan birgalikdalar. Yashnar akam o'zlari uyushtirdilar. Hozir sürpriz ko'ramiz qanaqa taassurot uyg'otiradi o'z onani ko'ngillariga marhamat xonadonga birgalikda tashrif buyuramiz. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hali yomonman demang, adam bo'laman. Ey onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hali yomonman demang, adam bo'laman. Davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlayaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshoning topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlayaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshoning topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Bozor uchar savdo qildim kimga? Bolamga deb. Hashamatli uylar qildim kimga? Bolamga deb. Dabdabali to'ylar qildim kimga? Bolamga deb. Ge deb dunyodagi davlati inson otajonimga deb. O'zi yemay yedirgan ham onam edi. Mayli kiymay kiydirgan ham otam edi. Omon bo'lsang bo'ldi bolam derdi. Ayting men ham odammanmi endi? Nima qildim? Nima qildim men notavon onam uchun? Dunyodagi davlati inson otam uchun. Sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U soddaroq, o'jarroq yana. Ayting nima istar ko'nglingiz, nima yegis kelyapti ona? Palovmi yo ser go'sht norin? Ayting ko'nglingiz nimalar tusar darhol sizga yetkazib kelay. Nimalar yegis kelyapti ona? Sizga bildirib bildirmay to'plaganim bor. Ozmoz yig'inib yig'inganim bor. Yuring bozor olib boray. Nimalar kiygiz kelyapti ona? Bolam, bolam deb siqilavermang. Har narsaga kuyuna vermang. Bo'ldi pensangizni hech kimga bermang. Nimalar yegis kelyapti ona? Nimalar kiygiz kelyapti ota? Assalomu alaykum. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Hech qachon kasal bo'lmang. Qanaqa taassurotlar o'tyapti hozir ayting ona. Surpriz qanaqa bo'ldi? Yashnar akamning surprizi qaray, sizga yoqdimi? Mantiga sog'salomat bo'lsin. Mana bitta o'g'lim 3 ta bo'ldi, xudo xolasa. Mening niyatim bitta o'g'limni 4 ta qilish. Ilohim, er-xotin birlikda qilsa qalim nevralarimizni baxtini mana shu yashnar jon bilan birgalikda ko'raylik. Sizlarga ham rahmat. Xo'p, tabriklab beysiz. Sizlarga rahmat. Onasining baxtiga sog'salomat yusin, bolalarining baxtiga. Nima bo'lsa ham, nima qilganmiz, yaxshi kunlarda, yaxshi to'ylarda xizmat qilib yuraversin. Umringizdan bersin. Biz Yashnar akam bilan gaplashganimizda bugun onamning tug'ilgan kunlari, Ixtiyorjon Shahbozbek shu hech kimga aytmagan mana surpriz bo'lsin, onam xursand bo'lsinlar. Bizni katta qilishda otam bilan onam juda ham ko'p qiyinchiliklar ko'rishgan. Bugungi qiladigan surprizimiz aslida otam bilan onamni qiynalgan bir kunlarga ham arzimaydi-yu, lekin nima bo'lsa ham baribir farzandlik burchimiz otamiz, onamizni xursand qilish. Shu onamni bugun xursand qilaylik tug'ilgan kunlarida. Keling endi bizni chaqirgan albatta Yashnar akam bo'ladilar, umrlari uzoq bo'lsin. Har doim mana shunaqa yaxshi xonadonlarda, yaxshi kunlarda didor ko'rish nasib qilsin. Xudo xolasa
akam oldilarga bo'lgan bir maqsadlari bor. Hoji ota, hoji ona bo'linglar. Hoji to'ylaringizda kelib xizmatlar qilinglar. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Hech qachon kasal bo'lmang. Aka tabriklab qo'ying. Rahmat. Oyijon. Baxtimizga sog' bo'ling ilohim. Bolalarimni baxtiga, dadamni baxtiga sog' bo'ling. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Sizni yaxshi ko'raman deb yoshlarga. Qadrdonlar yig'ilgan kun, jigarjonlar yig'ilgan kun, qadrdonlar yig'ilgan kun, qarindoshlar yig'ilgan kun. Dunyoning eng go'zal ayoli, ona jonim tug'ilgan kun. Dunyoning eng go'zal ayoli, bugun onam tug'ilgan kun. Fayzli yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, ona sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida sehri bor dadam. Kamtargina xoksor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon onam, mehribon onam, so'zlarida sehri bor onam. Kamtargina xoksor onam, ona sizni yaxshi ko'raman. Ey dada, sizni yaxshi ko'raman. Salomat bo'ling. Onajon, yana bir bor tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan. Hech qachon kasal bo'lmang. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring ona. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.